Samsung kompaniyasining eng flagship hisoblangan S seriyalardan tashqari yana bir A seriyasidagi juda ham yaxshi telefonlari mavjud. Kompaniya yaqindagina aynan mana shu A seriyasidagi eng so'nggi A34 hamda A54 telefonlarini taqdim etdi. Keling, bugungi videomizda aynan mana shu A34 hamda A54 telefonlar haqida gaplashib o'tamiz. Assalomu alaykum barchaga, sizlar bilan Ma'ruf Boymurod. Demak, bugungi videomizda aynan mana shu eng so'nggi A seriyasidagi telefonlar haqida gaplashib o'tar ekanmiz. Birinchi o'rinda ularning dizayni haqida gapirib o'tsak. Oxirgi vaqtlarda Samsung kompaniyasi S seriyasidagi telefonlarni hamda A seriyasidagi telefonlarni dizaynni bir-biriga o'xshatib chiqarishga harakat qilyapti. A34 hamda A54 telefonlarni Samsungning S23 hamda S23 Plus telefonlaridan orqa tarafdan deyarli farqlay olmaysiz. Unda faqatgina o'sha spichkaning joylashuv o'rni birozgina farq qiladi. A34 hamda A54 telefonlari to'rt xil rangda tashkil topgan. Bu ranglar limon rang, oq rang, violet ya'ni binafsha rang hamda shu bilan birga grafit ranglar hisoblanadi. Bu ranglar ikkala telefonda ham bir xil hisoblanadi. Bundan tashqari aynan A34 telefonning orqa tarafi bu plastik hisoblanadi. Shu sababli unda barmoq izingiz qolmaydi. A54 telefoni esa nisbatan premium bo'lgan shishadan tashkil topgan. Shu sababli unda birozgina o'sha qo'lingiz bilan ushlaganingizda orqa tarafda qo'l izlaringiz qoladi. Lekin ikkalasiga ham o'sha chexol kiydirsangiz, hech qanaqa bunda muammo paydo bo'lmaydi barmoq izi degan. Ikkalasining ham ramkasi, ya'ni atrofdagi ramkasi plastikdan tashkil topgan. Ya'ni bu premium flagship telefonlar kabi alyuminium yoki bo'lmasam iPhone'lar kabi titandan tashkil topmagan. Ya'ni nisbatan chiproq, ya'ni arzonroq hisoblanadi shu sababli ham. Ikkala telefon ham IP67 sertifikatiga ega. Bu degani ikkala telefon ham 1 metrgacha bo'lgan suvda 30 daqiqagacha tura oladi. Shu sababli bu ikkala telefonni ham siz yomg'irda bemalol gaplashib ketishingiz yoki bo'lmasam suvga bexosdan tushirib yuborsangiz ham bemalol ishlayveradi. A34 telefoni A54ga nisbatan birozgina hajmi kattaroq. Sababi aynan A34 telefonning ekran düğümü 6.6 hisoblansa, A54 telefonning ekran düğümü kattaligi 6.4 hisoblanadi. Aynan mana shu ekranda eng ajralib turadigan qismi A34da bu yerda o'sha tomchisimon kamera qo'yilgan, A54da esa nisbatan zamonaviy hisoblangan Infinity O. Aynan mana shu orqali bu ikkala displeyda ko'rish orqali ajratishingiz mumkin. Bu ikkala display ham Super AMOLED hisoblanadi, ya'ni bu anchagina yaxshi ekranlardan biri hamda ikkalasi ham 120 Hz'ga hisoblanadi. A53 o'tgan yildagi ham 120 Hz'ga edi, A54 ham 120 Hz'ga. Ammo A34 aynan 120 Hz'ga bo'lganligi o'tgan yildagi A33ga nisbatan, ya'ni u 90 Hz'ga edi. Ya'ni bu yerda rivojlanishda ko'proq A34da ko'rishingiz mumkin. Lekin albatta 120 Hz'ga bu ikkala telefon uchun ham mavjudligi sababli bu juda ham yaxshi holat. Ammo aynan A54da adaptiv ekran qo'yilgan. Bu degani bu yerda 60 Hz'dan 120 Hz'gaga aynan qanaqa holatda foydalaningizga qarab sakrab turadi. Ammo A34 faqatgina 120 Hz'ga yoki bo'lmasam tanlashingiz orqali 60 Hz'gaga o'tkazishingiz mumkin bo'ladi. Shu sababli ham ekranda qog'ozda bir xil ko'rinishi mumkin, lekin A54 ekrani nisbatan zamonaviyroq hamda biroz kuchliroq hisoblanadi. Ikkala telefonda ham barmoq izi skaneri mavjud. Bunda o'sha ekranga barmoq izingizni qo'yib, telefonlarni qulflashingiz mumkin bo'ladi. Endi eng asosiysi hisoblangan kameraga keladigan bo'lsak, bu ikkala telefonning ham kamerasi o'tgan yildagidek 4ta emas, balki 3ta hisoblanadi. Aynan o'sha 4-chi chiqazib yuborilgan depth kamera bu aslida kerak emas kameralardan biri edi. Bu shunchaki marketing edi. Bu yilga kelib o'sha kamerani qo'shishmaganda shu orqali demak 3ta kamera mavjud hisoblanadi. Bu yerda 5 megapiksellik makro kamera mavjud hamda bu ikkala telefonda ham bir xil 5 megapiksel hisoblanadi. Endi undan keyingi ultra wide, ya'ni nisbatan kengroq rasmga oluvchi kamera aynan A34da 8 megapiksel bo'ladigan bo'lsa, aynan A54da esa 12 megapikseldan tashkil topgan. Endi asosiy kameralarga keladigan bo'lsak, A34da 48 megapiksellik kamera joylashgan hamda A54da 50 megapiksellik kamera joylashgan. Albatta, o'tgan yilga e'tibor beradigan bo'lsak, A53 telefoni 64 megapiksel edi.
Lekin bir yıl o'tib, A elektorda endi 50 megapikselga aylanib qoldi. Nega deydigan bo'lsangiz, sababi aynan A elektorga yangi nisbatan kattaroq bo'lgan linza, ya'ni sensor qo'yilgan. Shu sababli ham u megapikseli qisqargani bilan o'tgan yildagi 64 megapikseldan ko'ra bu yangi 50 megapiksel anchagina kuchli hisoblanadi. Lekin A34 telefonu o'sha o'tgan yillik sensordan foydalanadi. Shu sababli 48 hamda 50 bo'lganimda 2 megapiksel farq bo'lganimdan rasmda yaxshigina kattagina farqni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ana endi selfie kameraga keladigan bo'lsak, A34 telefonining selfie kamerasi 13 megapikseldan tashkil topgan bo'lsa, A54 telefonining selfie kamerasi esa 32 megapikseldan tashkil topgan. Bu yerda ko'rib turganingizdek, kamerada albatta A54 telefoni nisbatan yaxshiroqligini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Hamda ikkala telefonda ham yana bir ajoyib funksiya qo'shilgan, bu Snapchat filtrlari. Ya'ni siz Snapchatga alohida kirib, yani o'rnatib, uni filtrlardan foydalanishingiz shart emas. Avtomatik tarzda ikkala telefonda ham kameralar uchun filtrlarda Snapchat filtrlari qo'yilgan. Bu albatta ko'pchilik qizlarimizga juda ham qulay bo'ladi deb o'ylayman. Ana endi undan keyingi yana bir eng muhim jihati bu albatta ularning ichki funksiyalari, ya'ni chiplar hisoblanadi. A34 telefonida MediaTek Dimensity 1080 chipi o'rnatilgan. Hamda bu 6 nanometrlik chip hisoblanadi. Bu o'tgan yildagi A33 ga nisbatan CPU da 17% hamda GPU da 14%, ya'ni o'sha rivojlanishni yaxshiroq bo'lganligini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Bu ochig'ini aytsak juda ham katta o'zgarish emas, lekin A elektorda nisbatan kattaroq o'zgarish bo'lgan. Uning chipi Exynos 1380 hisoblanadi. Aynan mana shu chip 5 nanometrdan tashkil topgan bo'lib, o'tgan yildagi A53 ga nisbatan bunda CPU da 20% hamda GPU da 26% yaxshilanishni, tezlanishni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Shu sababli ham umuman olganda o'yin o'ynamoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, A54 telefoni A34 ga nisbatan albatta yaxshiroq hamda kuchliroq hisoblanadi. Lekin bu degani A34 juda ham yomon degani emas. Bundan tashqari ikkala telefonda ham 128 GB yoki bo'lmasam 256 GB'lik xotiradan tashkil topgan. 64 emas hech qanaqasiga. Aynan siz o'zingizga moslab xohlagan xotiraga egaligini olishingiz mumkin, lekin yana bir yaxshi tomoni, aynan mana shu telefonlarda albatta micro SD kart, ya'ni fleshka ketadi. Shu sababli ham aynan 1 TB'gacha bo'lgan fleshkani bu telefonlarga qo'yib ishlatishingiz mumkin hisoblanadi. Bundan tashqari ikkalasining ham RAM'i yo 6 yoki bo'lmasam 8 GB'dan tashkil topgan. Albatta, basic variantda 6 GB RAM bo'ladigan bo'lsa, 256 GB'lik xotiraligini oladigan bo'lsangiz, 8 GB'gacha RAM'dan tashkil topgan bo'ladi. Ularning ikkalasining ham batareyasi esa 5000 mAh'dan tashkil topgan. Bu batareya bilan siz bemalol bir kun davomida hech qanaqasiga zaryadka qo'ymasdan bu telefonlarni ishlatishingiz mumkin. Albatta, endi o'yin o'ynasangiz ko'proq, kamroq vaqt ketishi mumkin. Hamda ikkalasi ham 25 wattlik fast charging, ya'ni tezroq zaryadka qilish funksiyasiga ega. Lekin afsuski, ikkala telefonda ham o'sha wireless charging, ya'ni bezprovodniy zaryadka funksiyasi yo'q. Siz doimiy ravishda ularni o'sha kabel orqali zaryadlashingizga to'g'ri keladi. Lekin bundan ham yomon xabar esa, bu ikkala telefon ham aynan zaryadnik bilan kelmaydi. Shu sababli ularni boksini ichida, ya'ni qutisini ichida faqatgina telefondan tashqari kabel mavjud, o'sha Type-C kabel mavjud hisoblanadi. Alohida o'sha zaryadnikni boshini siz o'zingiz sotib olishingizga to'g'ri keladi. Afsuski, shu bilan birga yana bir kichik farq, aynan A elektorda Wi-Fi 6 o'rnatilgan bo'lsa, A34 da Wi-Fi 5 o'rnatilgan. Buni ochig'ini aytsam, unaqa sezmaysiz. Buni tezlikni sezishingiz uchun sizning uyingizdagi Wi-Fi routeringiz Wi-Fi 6 bo'lishi kerak. Ana o'shandagina siz A34 dan ko'ra A elektor Wi-Fi da tezroq ishlashini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Boshqa vaziyatda esa bu hech qanaqasiga sizga nima deydi, farqni ko'rsata olmaydi. Bundan tashqari ularning programmasi One UI 5.1 dan tashkil topgan. Bu aynan o'sha Android 13 sistemasiga nisbatan moslab qo'yilgan UI hisoblanadi.
Eng yaxshi tomoni esa Samsung kompaniyasi aynan A seriyasidagi telefonlar uchun ham 4 yilgacha Android update berishni va'da qilyapti. Bu degani, siz 4 yilgacha har yili o'sha Androidni update qilib borishingiz mumkin. Aynan mana shu taraflama Samsung kompaniyasi Xiaomi kabi boshqa telefonlardan anchagina farq qiladi, chunki ularda asosan 1 yil uzoq 2 yilgacha update qilib kelishi mumkin. Lekin demak, Samsunglarda esa 4 yilgacha update kelib turadi. Eng muhim jihati narxga keladigan bo'lsak, A54 telefoni $450 chiqqan, hamda A34 telefoni $350-$360 chiqqanligi aytilyapti. Bu endi hali ofitsial narx emas, chunki har xil bozorlarda har xil narxlar bilan kirib kelyapti. Lekin juda ham qimmat deb o'ylamang. Bizni bozorga aynan mana shu aprel oyining oxirlariga nisbatan kirib kelsa kerak deb o'ylayapman, chunki hali ham kirib kelgani yo'q bizga. Birinchi boshda kirib kelganda biroz qimmat bo'ladi, lekin A54 telefoni mana shu aprelning oxiri mayni boshlarida bemalolsiz $420 atrofida sotib olishingiz mumkin bo'ladi. A34 telefonni esa $350 atrofida sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Endi o'ylab qaraydigan bo'lsangiz, orasida nisbatan $70-$100 maksimal farq qilishi mumkin bu ikkala telefon. Aynan mana shu farqga nisbatan esa A54 telefoni arziydi. Ya'ni agar siz $350 pul ajratdingizmi, yana $50-$70 qo'shib A54 telefonni sotib olishingizni maslahat beraman. Lekin yo'q, mana boshqa bir tiyin ham pulim yo'q deydigan bo'lsangiz, A34 telefoni ham yomon telefon emas. Lekin aynan mana shu joyda albatta kommentariyada bu pulga $350 bemalol iPhone 11 ni BOSini olsam bo'ladi yoki bo'lmasam S21 ni BOSini olsam bo'ladi deydiganlar topiladi. Biz BO telefonlar emas, yangi telefonlar haqida gaplashayotganimizni unutmasangiz yaxshi bo'lardi. Xo'sh, videomiz sizga yoqdimi? Agarda videomiz sizga yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosib unutmang, hamda kanalimizga a'zo bo'ling. Hozircha esa keyingi videolarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.